Kongo ko'pchilik o'ylayotgani kabi bu emasligini erta tongda barchaga eslatib qo'ydi va buni tan olishni xohlamayotganlarni tan olishga majbur qildi. Chunki Kongo O'zbekistondan bir bosh baland o'ynadi. Endi yigitlarga savollar bormi? Albatta ularga savollar topiladi, lekin asosiy savollar murabbiylar shtabiga beriladi. Nima uchun turnir davomida aynan mana shu taktikadan foydalanildi? Va ikkinchi savol, nima uchun Kapadze va Katanesdan keyin Cannavaro O'zbekiston o'yiniga bir yangilik olib kirmadi? Vaholanki unda ancha-muncha vaqt bo'lgan edi. Xullas, savol beraman desam savollar ko'p, lekin ularning javoblari yo'q. Elmurod Xaqnazarov aytganidek, $3000 berganimizda o'zimizda ham o'ldirib qo'yishaverardi. Endi bu o'yinda nimadir pozitiv topish mumkinmi? Bilmadim, buni pozitiv deb aytish mumkin yoki yo'q. Bizdan umid qilib turgan ikkita terma jamoa bor. Har doim oyog'imizga bolta uradigan Eron va Janubiy Koreya. 34 yil kutgan qasos aynan jahon chempionatida O'zbekistonning mag'lubiyati bilan olindi. Chunki agar O'zbekiston g'alaba qozonganida Eron va Janubiy Koreya play-offga chiqishar edi. Lekin ularning umidi erta tongda o'zbekistonliklarning umidi bilan birga ko'mildi.